Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Mana xudo xolasa ministan olganmiz, turbaga stanoga, stullar ishlab chiqarishga, o'sha to'qima stullar ishlab chiqarishga mo'ljallangan stanokchamiz. Xudo xolasa Buxoro viloyatiga ketyapti. Buxoroga jo'natyapmiz. Bu yerda o'sha to'qilgan tuxum kechalarimiz kecha yuklagan mashinamizga joylashmay, sig'may qoladi o'shani hisobiga. Hozir kecha video obzorni to'liq qilaman dedim. To'g'risi gap anaqasiga o'xshamay qoldi. Joyda katta egallar bor ekan o'shani hisobidan. Kecha videolar birlashtirilmay qoldik. Hozirgi videoga qo'shib yuborishimiz mumkin. Bu stanogimiz o'sha dizaynlardan 4 xil dizaynni chiqaradi. Tuxum kechalar qo'shimchalari bor buni ham. Faqat valsovkasini olmadi. Valsovkasini keyroq olamiz dedi. Hozirga ozgina imkoniyat yo'qroq edi dedi. Shuni hisobiga valsovkasiz holatda tuxum kechalarning qolipini o'zini berdik. Xullas, qadrli do'stlar, bu stanokchamiz necha xil dizayn chiqaradi deb qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, mabodo bu stanogimizda 4 xil dizayn ishlab chiqarishga imkoniyat qilingan. İdeya qilsangiz bundan ham ko'proq narsalar chiqarishga imkoniyat bor. Faqat hozirgi holatda aka, biz o'zimizda chiqarayotgan narsamiz mana shu 4 xil dizaynda iborat. Agar vaqtingiz bemalol bo'ladigan bo'lsa, masalan, detski belanchaklarni chiqarsangiz bo'ladi, bunda qo'shimcha qilib shezlonkalar chiqarsangiz bo'ladi. Uni ham turlari bor. Betga kelgan odamlar o'sha batafsil o'shanaqa narsalarni ham ko'rib ketadi baribir. Stanogimiz 3 ta nasadkali bo'ladi, narxi 9,5 million so'm. Qo'shimcha 2 ta qolipi bo'ladi bunda. Xo'sh. Yana qanaqa ma'lumot bersam ekan. Ma'lumotlar endi misol uchun mana shu tuxum kechalarlardan birlar o'rganib ketaman deydigan bo'lsangiz, o'sha aytgandek, agar mabodo o'sha tuxum kechalarni stanogini ham olaman deydigan bo'lsangiz, bepul o'rganib ketasiz. Agar mabodo tuxum kechalarni o'rganishga o'zini o'rganib ketishim kerak deydigan bo'lsangiz, to'g'risiga ozgina pul qo'shilib qoladi ustiga. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kamar qishlog'i mo'jizalar intermiz 3-chi maktab ichida. Bemalol o'zingizga kerak savol so'roqlarni berib, bundan ham ko'proq ma'lumot olishingiz mumkin. Bitta tayyorlayotgan stanoklarimizni birma-bir chiqarib boryapmiz. Xudo xolasa bu stanogimiz Qo'qon shahriga kecha aytganimizdek, bunisi esa Jizzaxga, bunisi Andijonga tayyorlanyapti. Xudo xolasa stanoklarimiz ko'p. Zakaz berib, o'zingizga kerak savol so'roqlarni telefon orqali ham batafsil bilib olsangiz bo'ladi. Xudo xolasa yonida turgan kichkina stanokchamiz Qozog'iston Turkiston shahriga ketadigan stanokcha. U ham mini stanok. Hozirgi mashinaga yuklangan stanogimiz qanaqa bo'lsa, xuddi o'sha holatda bu ham. Egalari to'qish jarayonlarini o'rganyapti. Qadrli do'stlar, bemalol telefon qilib o'zingizga kerak savol so'roqlarni bilib olishingiz ham mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Dilmurod Qur'onov bo'ldi. Kanalni kuzatib boring, kanalda yangi bo'lsangiz, like va obuna tugmalarini bosib qo'ying. Bizda o'shanga shunga o'xshagan qiziqarli ma'lumotlarni o'tkazib yubormiz shunda. E'tiborlaringiz uchun rahmat.